Assalomu alaykum qadrli do'stlar, barchangizga sog'lik, salomatlik tilagan holda kunning eng muhim va eng sara sport xabarlarini e'tiboringizga havola qilishda davom etamiz. Bugun O'zbekiston terma jamoasi Iroq bilan o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazadi. Casemiro Braziliya terma jamoasi sardori bo'ladi. Fransiya prezidenti Albaniyadan madhiya bilan bog'liq voqea uchun uzr so'radi. Iroq O'zbekiston bilan o'yindan oldin 5 nafar futbolchini o'z klublariga qo'yib yubordi. Hozirgi tarkib uchun eng ko'p pul sarflagan klublar Manchester City hozirgi tarkib uchun 1 milliard yevrodan ko'p pul sarflagan. Adidas Pogbani Manchester Unitedda olib qolishga yordam bergan. Jahon chempionati 2022 saralashi. Ertaga Saudiya Arabistoni o'z yurishini boshlaydi. Memphis Depay A seriya klubiga o'tmoqchi. Bugun O'zbekiston terma jamoasi Iroq bilan o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazadi. Iordaniyaning Amman shahridagi Qirol Abdulloh II stadionidagi o'yin Toshkent vaqti bilan soat 21:00 da boshlanadi. Iordaniyaning Amman shahridagi Qirol Abdulloh II stadionidagi o'yin Toshkent vaqti bilan soat 21:00 da boshlanadi. Iroq va O'zbekiston shu kunga qadar 8 marta o'zaro o'yin o'tkazishgan. Terma jamoamiz 5 marta Iroqni mag'lub etgan. Ikki uchrashuvda durang qayd etilgan bo'lsa, bir uchrashuvda iroqliklarning qo'li baland kelgan. Casemiro Braziliya terma jamoasi sardori bo'ladi. Braziliyalik futbolchilar bunga qattiq ishonmoqda. Braziliya terma jamoasi bosh murabbiyi Tite tez orada mamlakat bosh jamoasi sardorini almashtiradi. Boisi termaning ayni damdagi sardori Dani Alves hozirda 36 yoshda va katta ehtimol bilan u Qatardagi jahon chempionatiga bormaydi. Tite termaning yangi sardori etib Real Xaviga Casemiro'ni tayinlashi kutilmoqda. Fransiya prezidenti Albaniyadan madhiya bilan bog'liq voqea uchun uzr so'radi. Yevro 2020 saralashi doirasidagi Fransiya va Albaniya termalari o'rtasidagi o'yin oldidan yoqimsiz hodisa ro'y berdi. Oldin xabar berilganidek, stadionda o'yini boshlanishidan oldin Albaniya madhiyasi emas, Andorraniki qo'yildi. Stadion suxandoni bu xatosi uchun uzr so'radi. Albaniya terma jamoasi o'yinchilari ham o'zlarining madhiyalari yangramagunga qadar o'ynashdan bosh tortishdi. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron Albaniya bosh vaziri Edi Ramadan uzr so'radi. Rahbar bu haqda o'zining Twitter sahifasida e'lon qilgan. Iroq O'zbekiston bilan o'yindan oldin 5 nafar futbolchini o'z klublariga qo'yib yubordi. Xabaringiz bor, bugun Iordaniyaning Amman shahrida Iroq va O'zbekiston o'rtasidagi o'rtoqlik o'yini bo'lib o'tadi. Iroq terma jamoasi 5-sentyabr kuni Jahon chempionati 2022 saralashi doirasida Bahraynga qarshi o'yin o'tkazgandi. Bosh murabbiy Srechko Katanes O'zbekiston bilan bahsdan oldin o'sha uchrashuvda qatnashgan 5 nafar futbolchini o'z klublariga qo'yib yubordi. Bular Ali Kadim Naft Al-Wasat, Ali Adnan Vancouver Whitecaps, Kanada Ahmad Yosin Haken, Shvetsiya Justin Miram Atlanta United AQSh, Husseyni Ali Al-Zawra. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston terma jamoasi a'zolari Odil Ahmedov va Ikrom Aliboyev ham Falastin bilan o'yindan so'ng o'z klublariga qo'yib yuborildi. Hozirgi tarkib uchun eng ko'p pul sarflagan klublar Manchester City hozirgi tarkib uchun 1 milliard yevrodan ko'p pul sarflagan. Shaharliklari bu borada futbol tarixidagi rekordni o'rnatishdi. Hozirgi tarkib uchun eng ko'p pul sarflagan 10 klub. Birinchi o'rinda Manchester City 1 milliard 14 million yevro, PSG 913 million, Real 902 million, Manchester United 751 million, Juventus 719 million. Barcelona 697 million, Liverpool 639 million, Chelsea 561 million, Atletico 550 million va Arsenal 498 million yevro pul sarflagan. La Ligada Real o'z tarkibini hozirgi ko'rinishga olib kelish uchun Mallorcaga qaraganda 148 karra ko'p pul sarflagan. Adidas Pogbani Manchester Unitedda olib qolishga yordam bergan. Adidas joriy yozda Manchester United yarim himoyachisi Paul Pogbani jamoada olib qolishga yordam bergan. Kompaniya faqatgina jamoaning texnik homiysi emas, balki fransiyalik o'yinchining ham shaxsiy homiysi hisoblanadi. Adidas vakillari Xabekni Realga o'tish niyatidan qaytarishgan. Germaniya kompaniyasi Pogbani Qizil Iblislar safidagi eng asosiy yulduz deb hisoblaydi. Futbolchi Realga o'tgan taqdirda Eden Hazard, Gareth Bale va Sergio Ramoslar bilan raqobatlashishga to'g'ri kelardi. Jahon chempionati 2022 saralashi. Ertaga Saudiya Arabistoni o'z yurishini boshlaydi.
Ertaga 10-sentyabr kuni Jahon chempionati 2022 saralashib bosqichi 2-raundda 2-tur bahslari bo'lib o'tadi. O'zbekiston terma jamoasi qur'a jarayonida 2-savatchadan joy olgani bois bu turda dam oladi. Lekin ertaga 1-savatchadagi jamoalar o'z yurishini boshlaydi. Aytish mumkinki, mana endi kurashga Jahon chempionatiga borish uchun haqiqiy da'vogarlar qo'shiladi. Guruhimizdagi eng kuchli raqib Saudiya Arabistoni ertaga safarda Yaman mehmoni bo'ladi. Yamanda siyosiy notinch vaziyat tufayli uchrashuv Bahraynda tashkil etiladi va bizning vaqt bilan 17:00 da boshlanadi. Yaman 1-turda Singapur bilan durang o'ynadi. Ertangi o'yin fransiyalik murabbiy RV Renar uchun debyut hisoblanadi. Chunki ushbu mutaxassis Saudiya Arabistoni bosh murabbiy sifatida ilk rasmiy uchrashuvni o'tkazadi. Ertaga shuningdek Singapur-Falastin bellashuvi ham bo'lib o'tadi. Singapur ketma-ket 2-bor o'z maydonida o'ynaydi. Bu jamoalar o'yini 16:45 da start oladi. Falastin bosh murabbiyi Nuriddin Old Ali shunday dedi: "O'zbekiston ustidan qozonilgan g'alabani unutib, bor e'tiborni navbatdagi bahsga qaratishimiz kerak. Futbolda o'tmishdagi yutuqlar bilan yashash kerak emas. Men bu haqda futbolchilarimga ham aytdim." Demak, ertaga garchi milliy terma jamoamiz o'yin o'tkazmasa-da, guruhdagi vaziyatni bilish uchun ikkita o'yinni diqqat bilan kuzatib boramiz. Memphis Depay A seriya klubiga o'tmoqchi. Lyon forvardi Memphis Depay faoliyatini Milanda davom ettirishi mumkin. Fransuz klubi agarda gollandiyalik futbolchini qishda Milanga sotishdan bosh tortsa, Depay jamoadan transferini talab qiladi. 25 yoshli futbolchi Lyondan tashqari PSV va Manchester United klublarida to'p tepgan. Depay 2013 yildan buyon Gollandiya terma jamoasi sharafini himoya qilib keladi. Usmon Toshev: "Mo'g'ulistonga g'alaba uchun keldik." Tojikiston terma jamoasi bosh murabbiyi Usmon Toshev va jamoa yarim himoyachisi Parvizjon Umarboyev Mo'g'ulistonga qarshi bo'ladigan Jahon chempionati 2022 ikkinchi saralash bosqich uchrashuvi haqida fikr bildirishdi. Mo'g'uliston va Tojikiston o'rtasidagi bahs seshanba 13-sentyabr kuni Ulan-Batorda o'tkaziladi. Usmon Toshev Tojikiston terma jamoasi bosh murabbiyi. Avvalambor Tojikiston xalqini respublikaning mustaqillik bayrami bilan tabriklamoqchiman. Barcha tojikistonliklarga tinchlik va farovonlik tilayman. Mo'g'ulistonga qarshi bahsga to'xtaladigan bo'lsak, unga jiddiy tayyorgarlik ko'ryapmiz. Ulan-Batorda bizni iliq kutib olishdi. Mo'g'uliston xalqi va bu mamlakatdagi futboldan xabardorman. Mo'g'uliston terma jamoasi Jahon chempionati 2022 ikkinchi saralashini biz kabi g'alaba bilan boshladi. Raqibimizning Myanmaga qarshi uchrashuvini tomosha qilib, uni tahlil qildik. Mo'g'uliston yaxshi jamoa. Parvizjon Umarboyev Tojikiston terma jamoasi yarim himoyachisi: "Men ham barcha tojikistonliklarni mustaqillik kuni bilan qutlamoqchiman. Yigitlarning kayfiyati yaxshi. O'yinga tayyormiz. Mo'g'uliston terma jamoasini mag'lub etib, mustaqillik kuniga sovg'a qilmoqchimiz. Kecha raqib o'yinni tahlil qildik. Mo'g'ulistonga qarshi o'yin oson bo'lmaydi.